kitob o'qing, Spark yuting. Ushbu iborani ommalashishiga sabab bo'lgan va millionlab yoshlarni o'zida jamlagan loyihaning navbatdagi mavsumi davom etadi. Ha, anglaganingizdek, yosh kitobxon tanlovi. Dasturlarimiz davomida biz Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri va viloyatlarida bo'lib o'tayotgan 4-chi bosqich tafsilotlarini yetkazib boramiz. Galdagi manzilimiz Surxondaryo viloyati. Bu hududning 15-ta shahar va tumandan saralanib kelgan ishtirokchilari bugun ikki shart bo'yicha bilimlarini yana bir bor sinovdan o'tkazishadi. Badiiy asarlar bilimdoni va tezkor savol-javob shartlari kitobxonlarimizni kutmoqda. Ta'kidlash kerakki, bu yilgi yosh kitobxon tanlovi 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumi doirasida o'tkazilmoqda. Bellashuvlar mahalla bosqichidan boshlangani esa yanada ko'proq oilalarga kitobxonlik ruhi kirib borishini ta'minladi. So'zimizning isboti sifatida aytish mumkinki, Surxondaryo viloyatining o'zida 50 mingga yaqin yigit qiz tanlovda ishtirok etish istagini bildirib onlayn ro'yxatdan o'tishdi. 15 ta tuman shahardan mahalla, sektor, tuman bosqichi g'oliblari aynan 4-chi bosqich viloyat bosqichida o'z kuchlarini sinab ko'rishmoqda. Aynan yosh kitobxon tanloviga Surxondaryo viloyatida bu yil 49 mingga yaqin yoshlarimiz qatnashish istagini bildirib ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, o'tgan yilga qaraganda ancha o'sish bor, chunki kitobxonlikni targ'ib qilish bo'yicha turli tanlovlar, masalan, yosh kitobxon oila, Zukko kitobxon kabi tanlovlarimiz yoshlarni ko'proq qamrab oldik desak adashmagan bo'laman. Ular ham Surxondaryo viloyatiga Spark minib olib kelish niyatidalar. Bu yilgi yoshlarimizdan juda ham umidimiz katta. Xudo xohlasa, kuchli uchtalikka kiramiz, kuchli birlikka kirib Spark minib kelishadi degan umiddamiz. Surxondaryo viloyat bosqichini eng kichik yoshdagilar, ya'ni 10-14 yosh toifasidagi o'g'il-qizlar boshlab berishdi. Ilk shartda ba'zilar biroz hayajonlangani bor gap. Bu holat minbar yonida ilk bor o'zligini namoyon qilayotganlarda ko'proq uchraydi. Kichik yosh toifasida o'z omadini sinab ko'rayotganlar orasida kitobxonlikda ancha-muncha tajribaga egalari ko'p ekan. Muhimi tanlov doimgidek o'z missiyasini a'lo darajada bajarmoqda. 4 yildan beri bu tanlovda ishtirok etaman va har yili viloyat bosqichida 2-chi yoki 3-chi o'rinni olib tumanimga qaytib ketishga, qayta harakat qilishga majbur bo'layotgan edim. Bugun esa kayfiyatlar o'zgacha, tadbir juda ham ko'tarinki ruhda tashkil etilgan. Men ikkala shart bo'yicha ham birinchi ishtirokchi bo'lib qatnashish baxtiga muyassar bo'ldim. Bugun hakamlarimiz juda ham shaffoflik bilan yondashyapti har bitta ishtirokchining baholash jarayonida. Bu tanlovda qatnashishni juda ham ko'plab yoshlarga tavsiya qilaman va ularga aytgan bo'lar edimki, agar siz kitob o'qishdan to'xtamasangiz, kitobga qancha mehr bersangiz, kitob ham sizga shuncha mehr beradi. Siz kitobni qancha e'zozlasangiz, u sizni odamlar orasida shuncha e'zozlanishingizga sabab bo'ladi. Shuning uchun aslo hech kim charchamasin, doimo kitob o'qisin, kitob hammani ezgulikka yetaklaydi. Ilk shart ortda qoldi. Kichik yoshdagi kitobxonlarimizning ba'zilari biroz tushkun kayfiyatda. Shoshilmang, hali oldinda tezkor savol-javob sharti bor. Xavotirga esa o'rin yo'q. 5 savoldan barchasiga to'g'ri javob bersangiz, natijalar o'zgarishi bor gap. Buning uchun puxta tayyorgarlik ko'rgan bo'lishingiz zarur. Har yili kitoblar jamlanmasiga o'zgarishlar kiritiladi. Shuningdek, savollar ham har mavsumda turlicha. Muhimi manbalarni puxta o'zlashtirganlarga berilayotgan savollar qiyinchilik tug'dirmaydi. 3 baqaloq asarida Prosperoning kasbi nima edi? Qurolsozlik. Javob to'g'ri. Men bu tanlovga bu yil birinchi marta qatnashdim va harakat qilyapman. Birinchi yil tajriba bo'lyapti bu. Ya'ni yutish muhim emas, bu tajriba. Keyingi yil yutishga harakat qilamiz. Bu kitobda o'qigan insonni ma'naviyati, dunyoqarashi o'zgaradi deganda, bu tanlovga Spark uchun emas, yo moddiy narsalar uchun emas, o'zim uchun nutqim rivojlantirish uchun qatnashyapman deya olaman. Kutilgan va kutilmagan chiqishlardan so'ng ilk yosh toifasida respublika bosqichida Surxondaryo shanini himoya qiladigan ishtirokchilar nomi aniq bo'ldi. Unga ko'ra Zebinso Farmonova 3-chi, Feruza Normurodova 2-chi va Diyorbek Normurodov 1-chi o'rinni egalladi. Qaytgancha Diyorbek 2-chi bor respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Men bu tanlovga 3 yildan beri qatnashaman. 1-chi bor qatnashganimda viloyat bosqichida o'rin ola olmagandim. 2-chi bor qatnashdimda respublika bosqichiga chiqdim va mana bugungi tanlovda 1-chi o'rinni olib, ya'ni respublika bosqichiga yo'l olyapman. Tanlovda olgan taassurotlarim haqida gapiradigan bo'lsam, tanlov ajoyib. Ya'ni kitobxonlarda o'sha kitob madaniyatini yuksaltirishda alohida ahamiyat kasb etadi ushbu tanlov. Menda ham juda katta taassurot qoldirdi. O'zimning bilimlarimni, olgan bilimlarimni ushbu maydonda o'zim boshqalarga so'zlab berdim va o'zimning bilimni tekshirib oldim desam xato qilmayman va
ushbu tanlovga barchaning ham ishtirok etishini so'rab qolgan bo'lardim. Bu yil o'sha o'tgan yilgi nimada she'riyat shartida o'sha yiqilgandim. Bu yil she'rlarni yaxshilab yodlashga harakat qilyapman. Undan tashqari test ko'rsa ol javob shartida ham yaxshi ball ololmagandim. Bu yil esa juda ko'p kitoblarni o'qib, albatta yaxshi ball olishga harakat qilaman. Odatda 15-19 yosh toifasidagilar murosasiz bellashuvlarni taqdim etadi. Bugun ham xuddi shunday bo'ldi. Surxondaryoning eng yaxshi 15 kitobxona birgina yo'llanma uchun kurashadi. 60 ta kitobning barchasini o'qib tugatgan va puxta tayyorgarlik ko'rgan ishtirokchilar albatta keyingi bosqich masalasini hal qiladi. Hamma ham finalga yo'l olgisi va prezident sovg'asi Spark avtomashinasiga ega chiqishni istaydi. Ammo bugun ular orasida bir nafargagina bu maqsadga yetish imkoniyati mavjud. Ota-onalar esa muhimi tanlov kichik yoshdan bolani mutolaa sevar bo'lib shakllanayotganidan minnatdor. Qodir umri bino bo'lib bunoqa kelishgan qizni ko'rmagan edi. Shunday jumlalar bilan boshlanadigan asar nomini ayting. Shuhratning oltin zanglamasi sizlar. To'g'ri. Kitob o'qigan odamning avvalambor birinchi navbatda ongi o'sadi. Kitob o'qigan odam so'z qobiliyati, o'zining bilim darajasi yuqori bo'ladi. Shuning uchun yoshlarga ko'proq kitob o'qishini tavsiya qilaman. Mana shu tanlovda tashkilotchilarga, avvalambor katta rahmat aytaman. Yutuq o'zi kitob o'qigan o'z bo'ldi, yutuq shu. Katta yutuq. Kitobni o'qigan odam birinchidan yomonlik qilmaydi, yaxshi ishga undaydi, ota-onasiga, yurtiga qobil farzand bo'ladi. Oilaning farzandlari kitob o'qisa, shu oilaning kelajagi bor. Ikkinchi yosh toifasi bahs-munozaralarga boy o'tgan bo'lsa-da, yakunda barchasi adolatli tugadi. Buni ishtirokchilarning o'zi ham ta'kidlab o'tdi. O'limdan qaytarmi bilgin mard kishi, bundan qo'rqib ketmoq nomardning ishi. Rustamxon dostonda Rustamxon tomonidan ushbu so'zlar kimga qarata aytilgan? Oftoboyga. Javob to'g'ri. Hozirgina mana 8-inchi ishtirokchi sifatida o'z ishtirokimni yakunladim. Menga Pirimxo'l Qodirov qalamiga mansub Yulduzli tunlar romani tushdi. To'g'risi, bunchalik katta asar tushishini kutmagandim. O'zimcha jahon adabiyotidan Bulgakov It yuraklari kabi qisqaroq hajmdagi kitoblar tushsa, 2 minutga moslab yaxshilab sharhlayman degandim. Lekin ato qilgan ekanda juda katta roman tushdi. Qo'ldan kelgancha sharhladim hamda hakamlarimiz tomonidan yaxshi baholandim. O'zim qoniqdim. O'zim gapirganimdan qoniqdim. Bahodan ham qoniqdim. Chunki bu yil hakamlarimiz nihoyatda talabjan. Kitobxonlarimizning bilimi oshgan sari hakamlarimiz ham ularga boshqacha usuldan, boshqacha rakursdan yondashishga harakat qilmoqdalar. Ularning turli qirralarini ochishga harakat qilmoqdalar. Bunga mana o'zim 4-inchi yil qatnashishimda iqror bo'lyapman. 2019 yildan buyon ushbu tanlovda qatnashib kelaman. 2019-2020 yillarda respublika bosqichiga chiqqanman. 2021 yilda esa o'tgan yili viloyat bosqichida 3-chi o'rin bilan o'z faoliyatimni yakunlaganman. Mana bu yil xudo xohlasa nihoyatda qattiq tayyorlandim. 3 yillik tajribam, bundan tashqari hozirgi vaqtda Toshkent davlat Alisher Navoiy universitetida ustozlarimdan yordam olgan holda bu yil inshaalloh respublikaga chiqish niyatim bor. Agar chiqadigan bo'lsam, albatta Spark mashinasini Surxondaryoga olib kelaman. Meni tanlovga asosan uning muhiti undaydi. Chunki men o'zim soham adabiyotshunoslik bo'lganligi sababli har yili 80-80 ta kitobni o'qish mening sohamga ham nihoyatda katta yutuqda bu. Chunki o'zim asarlarni o'qish jarayonida o'sha asarlarga maqolalar, tezislar yozib, xalqaro konferensiyalarda ingliz tiliga tarjima qilib yoki turk tiliga tarjima qilib xalqaro konferensiyalarda ishtirok etib kelmoqdaman. Respublika miqyosidagi konferensiyalarda ishtirok etib, faxrli o'rinlarni egallamoqdaman. Bu meni nafaqat kitobxondagi faoliyatimni, balki adabiyot sohasidagi faoliyatimni ham ta'minlayotgan jarayon hisoblanadi. Oldinda 20-30 yosh toifasidagi qatnashchilar bellashuvlarga kirishadi. Bu guruhda har bir ishtirokchi kuchli tayyorgarlikka ega hisoblanadi. Surxondaryoda esa bu jarayonlarga guvoh bo'ldik. Badiiy asarlar bilimdoni shartidan so'ng ko'pchilikda yuqori natijalar qayd etildi. Barchasi ikkinchi shartda hal bo'ladi. Ishtirokchilar orasida tajribali kitobxonlar bor. Ulardan biri 23 yoshli Sanjar Shotimirov. U yosh kitobxon tanlovida 5 yildan buyon o'z omadini sinab kelmoqda. Surxondaryo viloyatida 20-30 yosh toifasi bo'yicha oxirgi kun yosh kitobxon ko'rik tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi va men o'ylaymanki, 5 yil ichida mamlakatimizda juda ham katta kitobxonlar auditoriyasi, yosh kitobxonlar auditoriyasi aynan mana shu ko'rik tanlov sababli shakllandi. Har yili shartlar yangi bosqichda o'zgarib, bu yil mana 5 tashabbus olimpiadasiga hamohang ravishda 5 bosqichda tashkil etildi. Yosh kitobxon ko'rik tanlovi, men o'ylaymanki, bundan keyin ham juda ham katta kitobxonlar oqimini vujudga keltiradi. Yoshlarimiz buda yutish uchun emas, muayyan bir asarni o'qib, o'sha asardan o'ziga bir hayotiy falsafiy g'oya chiqara olsa, eng katta yutuq shu bo'ladi deb o'ylayman. O'tgan mavsumda Sanjar viloyat bosqichida 2-chi o'rinni egallagan edi. Barcha kamchiliklardan to'g'ri xulosa chiqarilgan shekilli, u bu safar respublika bosqichi yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Sabrina Ziyodullayeva 2-chi, Farog'at Normurodova 3-chi o'rindan joy egalladi.
ham adolatli yondashishga ham mustaqil fikrga e'tibor berdik. Masalan, sharhlarga e'tibor berdik. Qaysi masalan, asar nozik-nozik nuqtalari bo'ladi-da, o'shlarga ham bolalar masalan harakat qilyaptiki ochishga. Asarlarda ham masalan, ham dunyo adabiyotidan, ham o'zbek adabiyotidan juda muhim ham timsoliy asarlar tanlanibdi. Nazarimda o'sha ekspertlar o'sha savollar tuzganda ham bor-ku, juda o'sha yaxshi narsalarga e'tibor berishibdi. 20 dan o'tgandan keyin, 30 yoshga borgandan keyin bir shakllangan odamlarda bor-ku, davr haqida, inson haqida, millat haqida, kelajak haqida o'zini fikrlarini bo'lish kerak, bilish uchun mana shu asarlarni o'qigan, sevgan bo'lish kerak deb o'ylayman. Surxondaryo qadimdan shoir va ulamolar, baxshilar to'plangan voqealardan biridir. Bu zaminda xalq og'zaki ijodi va yozma adabiyot rivojlanib kelgan. Alpomish dostoni yaratilgan makon sifatida e'tirof etilishi, 40 dan ortiq Termiziy, 10 ga yaqin Chagoniy taxallusi bilan ijod qilgan allomalarning ilmiy adabiy merosi bunga misol bo'la oladi. Har mavsumda tanlovning respublika bosqichida 3 nafar kitobxon viloyat shanini himoya qiladi. Ammo hozirgacha ularning hech biriga Spark avtomashinasi nasib etmadi. Uzoq kutilgan prezident sovg'asini bu safar surxondaryolik ishtirokchilar qo'lga kiritadimi? Ayni savolga esa final jarayonlarida javob topamiz. Ijodiy guruhimizning navbatdagi manzili Qashqadaryo zamini.